Men har doim yolg'iz yuraman. Chunki odamlar ko'p, lekin ishonch yo'q. Ko'zlar bor, ko'rmoq yo'q. Quloqlar bor, lekin eshitadigan odam yo'q. Og'ayni, agar iloji bo'lsa, jasadimni ham o'zim ko'mgan bo'lardim. Chunki janozamga kelgan odamlar men haqimda emas, oyoq kiyimi haqida qayg'uradi. Oyog'im loy bo'lib qolmadimikin deb qayg'uradi. Go'yo ular hayot mobaynida toza yo'lda yurgandek. Ha, Darvesh. Boy aka. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Ha, bu ishchi sizni xodimingizmi? Ha, men senga nima degandim? Bor, hujjatlarni mashinaga bor. Gaplarimdan xafa bo'lish yo'q. Uzr. Mayli. Menga ruxsat endi. To'xta. Labay. To'g'risini ayt. Nechta diploming bor? Buncha ko'p narsani qayerdan bilasan? Yaqinroq keling. Boy aka, meni bitta diplomim bor. Uyam bo'lsa xatolar degan diplom. Men ko'p xato qilganman. Biz kelib ketuvchi to'garak jahon, na boshi ma'lum, na so'nggi ayon. Hech kimsa rostini aytib berolmas. Biz qaydan keldik-ku, keturmiz qayon. Ha, odamzod.